burchakning ichki burchaklari yig'indisi. Uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi. Xo'sh, demak, uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi. Yangi bo'lib boshladik. Xo'sh, mana uchburchak. Uchburchak. Xo'sh, mana burchagimiz A bo'lsin. Burchagimiz B bo'lsin. Mana burchagimiz C bo'lsin. Uchburchakning ichki burchaklari yig'indisi, ya'ni A ni, B ni, C ni qo'shsak 180 gradusga teng bo'ladi. Uchburchakning ichki burchaklar yig'indisi necha gradusga teng bo'ladi? 180 gradusga teng bo'ladi. Demak, birinchi. Mana uchburchak. Mana burchagimiz 40 bo'lsin. 40 bo'lsin. Mana burchagimiz 80 bo'lsin. Bu burchagimiz qanchaga teng? 40 bilan 80. 120. Uchalasi qancha? 180. Demak, bunisi qancha bo'lar ekan? 60. Xo'sh, ikkinchi. Mana uchburchak. Xo'sh. Mana bu burchagi 40 bo'lsin. Mana burchagi 60 bo'lsin. Bu burchagimiz 80. Qancha bo'ladi? 80. Nima uchun 80? Uchta burchagimiz necha gradus bo'lishi kerak? 180 gradus bo'lishi kerak. Uchinchi aytadiganimiz. Mana uchburchak. Xo'sh, mana bunday. Bu 40. Bu qancha? Bu nima degani? Ha, bu belgi 90 gradus deganimi? Demak, biz nima qilamiz? Qarang. 90 40 130 x'imiz qanchaga teng bo'ladi? 50. Xo'p, to'rtinchi. Mana shu burchak. Bo'lsin bu x. Yo'q, 3x. Bunisi 2x, bunisi x. Nima qilamiz? Uchalashni qo'shamiz. X 2x, x 2x, 3x. Bu 3x bilan nima bo'ladi? 6x. 6x barobar 180. X barobar necha bo'ladi? Tushunarlimi? Xo'sh, 5-chi davom etamiz. Mana uchburchak. Mana bu burchagimiz x plus 20. Mana bu burchagimiz x plus 30. Mana bu burchagimiz x plus 10. Uchalasi 180. Demak, x 3x mi? 20 10 30. 20 10 30 bu 30 bilan 60 barobar 180. 3x barobar 120. X necha bo'lar ekan? Davom etamiz. Xo'sh. 6-chi. Uchburchak. Bu 80. Bu 40. Bu 70. X qancha degan savol kerak. Bizlardan keyingi tosh. Demak, sizda mana uchburchak bo'lar ekan. Kichkina uchburchakmi, katta uchburchak bo'lsa bo'ladi. İçki burchaklar yig'indisi 180 gradus. Biz birinchi hamni olamiz. Ko'raysizmi? Xo'sh. Bunda bu qancha? 80. Bu qancha? 40. 80 40. 120. Uchida x qancha bo'ladi? 60. 60 ha? Endi biz katta uchburchakka qaraymiz. Katta uchburchaklar. 60. Burası 70, 60, 70. 130. X'imiz necha bo'ladi? Yaxshi, hozir juda ham chiroylilari bor. Ko'ramiz mana. Mana tushdi. Mana nasib o'tdi. Tak, bu 30 bo'lsa. Tak, bu 20 bo'lsa. Tak, bunisi x bo'lsa. Bunisi 40 bo'lsa. Topshiriq kelgan bo'lsa. Ana. Mana bu burchak ko'ramiz. Ko'ramiz, shu burchak. Xo'sh, ko'ramiz. Bu 90 mi? Bu 90. Mana bu burchak qancha bo'ladi? 60 bo'ladi.
60 bo'ladi. Bizlarga buni 60 ga sarramiz ekan. Azizlar qarang. Bu 20 mi? Bu 90 mi? 20 bilan 90 qancha bo'ladi? 100. Mana bu qancha bo'ladi mana bu? Tushunyapsizmi? Mana bu uchburchakni ko'ryapmiz, ha? Bu qancha? Bu qancha? 20 bilan 90. 110. Mana burchak qancha bo'lar ekan? 70. 70 bo'ladigan bo'lsa, x'imiz qancha bo'lar ekan? Bular ikki taraf shartlarimiz. Xo'sh, yaxshi, davom etamiz. 8-chi. 8-chi. Xo'sh, mana. Mana. Xo'sh, mana. Demak, mana bu burchagimiz bo'lsinki 70. Mana bu burchagimiz bo'lsin 60. Mana bu burchagimiz bo'lsin 40. Mana bu burchagimiz bo'lsin x. Xo'sh, mana birinchi mana bu yiqilgan uchburchakni ko'ryapsizmi? Ana shu uchburchakda ma'lumotlar ko'p. 60 mi? 70 mi? 60 bilan 70. 130. Mana bu qancha bo'ladi? Mana bu 50. Endi to'xta. Endi biz mana tik turgan uchburchakni ko'ramiz. Mana buni ko'ramiz. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p. Mana bu burchagimiz 50 mi? 50 mi? Bu burchagimiz 50 bilan 40. X'imiz qancha bo'ladi? X'imiz 90 gradus bo'ladi. 9-chi yana misol uchun. Xo'sh. Mana. Xo'sh, mana. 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 Xo'sh, juda chiroyli savol. Faqat e'tiborli bo'lib ishlashimiz kerak. Qani. Xo'sh, bu qancha? Buchi 40 bilan 90. 130. 130 mi? Bu ikkalasi 130 mi? Bunimiz qancha bo'ladi? 50. Bu 50 mi? Bunimiz qancha bo'ladi? 40. Nega 40? Çünkü 90 yarı. İkkalasi 90 bo'lishi kerak. Bu 40 mi? Bu 90 mi? 40 bilan 90. 130. X'imiz qancha bo'lar ekan? 50 bo'lar ekan. Yaxshi. Kitobimizda chiroyli savollar bor. Shulardan bitta ko'ramiz endi. Xo'sh, yaxshi. Demak, 10-chi. 10-chi. Mana. Mana. Mana bizga tushyapti. Bunisi manasiga balandlik bo'lib tushyapti. Xo'sh, mana bu burchagimizni 30 deyapti, mana bu burchagimizni 40 deyapti, mana bu burchagimizni qancha x deyapti. Va buni ham 90 gradus deyapti. Yaxshi. Qanday qilib ishlaymiz? X'ni topishimiz kerak. Aytsan bo'lsa. Ayt. 40 burchakdan borsak, o'sha burchakni birinchi belgilaymiz. 90 ga 40 qo'shsak 130, demak 50. 30 dan bosh 50. Qarang. Shunday deyapti. Ana shu burchakni ko'ryapsizlar? Bu 90 mi? Bu 40 mi? 90 40. 130. Mana bu 50 bo'ladi. 50 chiqarish nega? Ana endi aytyapti, nomla deyapti. Mana bunga qarang. Mana buni ko'ryapsizlarmi? Xo'sh. Bunda bu ikkalasi 80. Bu qancha? 80 90. 170. X'imiz qancha ekan? Yaxshi. Xo'sh, yana qanday chiroyli? Mana shunaqa savollar ko'ramiz ya. 11-chi. 11-chi. Xo'sh, mana. Mana. Xo'sh, bunaqasida. Bunaqasida. Xo'sh, bunisi 110. Bunisi manimcha 60. Bunisi Y, bunisi 25 va bunisi 8. Yaxshi. Demak, bunda nima qilamiz? Bunda qanday qilib ishlaymiz? Kimda fikr bor? Kimda fikr bor? Kimda? Durdora, nima deysiz? Bir tarafta ishlab Qaysi taraf? 60 90 ga qo'shib 150 bo'ladi. Pastdagi burchak 30 bo'ladi. Xo'p, to'g'ri aytyapti. Mana qarang. Mana buni aytyapti. Buni burchakni ko'ryapsizlarmi? Bu 60 mi? Bu 90 mi? 150 mi?
Mana burchagimiz qancha bo'ladi? 30. Keyin aytyapti. Bu 30 mi 110 mi? 30 bilan 110. 140 mi? Ha, mana bu x'imiz qancha bo'lar ekan? X'imiz qancha ekan? Keyinchi y ni qanday topamiz? Asila aytyapti, mana shu burchak ustoz deyapti. Bu 65 mi? 65 90. 155 y'imiz 20. Yaxshi. Davom etamiz. Xo'sh. Mana bu yerda juda ham chiroylar bor ekan. 12. Xo'sh, demak qarang. Qanday qilib ishlaymiz? Mana misol, ko'ryapsizlar? Mana bu to'g'ri kengmi? Bu A, bu A. Bunisi B, bunisi B. Shunday? Demak, ikkita A bilan ikkita B barobar 180. Mana bu, mana bu, mana bu, mana bu to'rtalasi. Shunday? A minus B barobar 90. E'tiborli bo'laylik, yaxshi misol. A minus B qanchaga teng? 90. Ana endi shoshma. Mana A, mana B. Ko'rdinglar? A bilan B 90 mi? 90 A bilan B? 90. 40. 130. X nechi bo'lar ekan? 52. Yana xuddi shunga o'xshagan savol bo'lsa, 13. Mana. Mana. Bunisi bilan bunisi. Bunisi bilan bunisi. Mana burchakni beryapti 30. X ni toping deyapti. Nima qilyapmiz? Bu A mi? Bu ham A. Bunisi B, bunisi B. Tepada aytgan. Demak bizda mana bu A bilan B'imiz necha gradus? 90 gradusmi? A bilan B 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, X'imiz necha gradusga teng? 60 gradusga teng bo'ladi. Yana bitta oxirgi nozikroq misoldan ko'ramiz. Xo'sh, yaxshi. 14. Yaxshi, demak ketdik. Nima qilamiz? Bu bilan bu. A. Tengmi keras? Keyinchi? Bu B bo'lsa, bu ham B. Ha? Yaxshi. Ana endi qarang, aslan. Bitta narsaga e'tibor qarang. Mana buni ko'ryapmiz-a? Ko'ringlarmi? Shunda A bilan B 60 gradus. A bilan B necha gradus ekan? A bilan B 60 gradus. Nima uchun? Nima uchun A bilan B 60 gradus? Mana 120 ekan. Uchalasi 180 bo'lish kerakmi? Bizda 3 burchak, 3 ta burchagi 180 oladimi? Bittasi bormi? Qancha bittasi? 120. Mana bitta 12 bo'lish kerak. 60 bo'lish. 60 tushunarlimi? Endi siz katta 3 burchakka qarang. Katta 3 burchak. Katta 3 burchakni ko'ryapsizlarmi? Katta 3 burchagida burchaklarda nimalar bor? A bor. Ikkita A bilan B bor. Katta 3 burchak ko'ryapsizlarmi? Demak, nimalar bor? Katta 3 burchaklarda A bilan A, ikkita A bormi? Ikkita B bor va yana nima bor? X bor. Uchalasidan 180 degani tushunarli. A bilan B qancha edi? Ikkita A bilan ikkita B. 120 minus X barobar 180. X barobar necha bo'lar ekan? Tushundinglar? Yaxshi savol bergansiz.